O'zbekistonda eng ko'p pul topadigan texnikalarni oldirib turibman akalar. Chap tomonimda ko'rishingiz mumkin Shakman shtorkali variantini avtomatik tarzda tepasi ochiladigan varianti. O'ng tomonimda ko'rishingiz mumkin Shakman firmasiga tegishli bo'lgan shtorkali variantini tepasi hamda yon tomonlari ochiladigan varianti. Hosilalar bilan bularning ikkisini farqini ko'rib chiqamiz. Videoni oxirigacha ko'rishingizni maslahat berardim. Narxi videoni oxirida hamma farqini detalni ochib berishga harakat qilamiz. Ketdi. Birinchi bo'lib sizlar bilan tepasi avtomatik tarzda ochiladigan texnikamizni ko'rib chiqamiz. Undan oldin bitta narsani aytib o'tishim kerak. Bularga bemalol gaz o'rnatsa bo'ladi. Obunachilarimiz tomonidan eng ko'p beriladigan savollardan bittasiga javob berib o'taman. Bularga bemalol gaz o'rnatsa bo'ladi. Agar bizlarning servislarimizda gaz o'rnatsanglar, 6 yoki 50 ming kilometrgacha garantiya beriladi. Agar boshqa servislarda gaz o'rnatsanglar, shartnoma, ya'ni o'sha garantiya bekor qilinadi. Hozirlar bilan avtomatik shtorkani kabinasini tushuntirib o'taman. Birinchi bo'lib texnikasi xarakteridan boshlaymiz. Texnikasi xarakteriga kelsak, mashinamizda 240 ta ot kuchi, Euro 5 dvigateli bor. Undan tashqari ABS hamda Gorni tormoz tizimi ham o'rnatilgan. Yana bitta plus tarafi, ko'rishingiz mumkin, kabina avtomatik tarzda ko'tariladi. Balonlariga kelsak, balonlari juda shirokiy, razmeri 22.5. Bundan tashqari bitta zapasnoy baloni ham bor. Salon qismiga kelsak juda ham udobniy qilib ishlangan. Undan oldin bitta narsani aytib ketishimiz kerak. Ikkala texnikamizni ham saloni bir xil qilib ishlangan. Texnikasi xarakterlari ham bir xil. Xo'p, salonimizda nima qulayliklar bor o'zi? Birinchi o'chirtda gidravlika rol, bu mashinani boshqarish uchun, yumshoq boshqarish uchun juda katta rol o'ynaydi, katta qulaylik yaratadi. Undan tashqari oyni ko'tarib tushiradiganlar ham elektropivotni iz center zamoklari ham qo'yilgan. Bakoy upravleniya ham qo'lingizni chiqarib boshqarib o'tirmaysizlar, sraz shu yerdan knopkada boshqarsangiz ham bo'ladi. Yana bitta chakadigan okalarimiz uchun boy aytganimizda bu yerda yana pepelnitsa ham qo'yib ketilgan. Tablolari o'sha oddiy obichni furgonlarga o'xshab analitika. Undan tashqari bu yerda ko'rishingiz mumkin, o'zini sensor monitori bor, bu yerda bemalol ashula, kino yoki boshqa narsa qilib ketsangiz ham bo'ladi. Deflektorlari ham anchagina yaxshi. Xo'p, yana nima qulaylik bor? Yana bitta qulaylik, bunaqa katta mashina haydaydigan akalarimiz uchun uzoq yo'llarga ketishadi, qanaqa issiq kunlarda yurishganda konditsioner, pechkasi ham bor. Yana sal pastroqda ko'rishingiz mumkin, perekrutil. Chakadigan akalarimiz uchun o'zi bunaqa mashina haydaydigan ko'p akalar siqilishadimi bilmayman, ko'p chakishadi. Xo'p, korobka peredachi 8 pog'onali. Bir-biriga o'tishlari ham juda yumshoq, unaqa qiynalib Mamnaqa qilmaysizlar, sirozi bitta tushib ketyapti. Bu yerda qo'shimcha joy, ikkita podstakanlik. Orqada ko'rishingiz mumkin, bir kishilik spalni, uzoq yo'lga ketsanglar, agar bu yerda bemalol uxlab ketsanglar ham bo'ladi. Sidenalari yumshoq materialdan ishlangan, choklari keladigan bo'lsa, akkuratni qilib tikilgan, hech qatti bir qop ketgan ip tolasini ko'rganim yo'q to'g'risi. Xo'p. Tarpetka qismi plastik bo'ladi. Yana bu yerda ko'rishingiz mumkin, pardalar ilish uchun qo'shimcha anaqa parda ilish uchun joy xullas. Yana ko'rishingiz mumkin, bu yerda o'zini fonarlari ham bor, kechqurun yoqib ketsanglar ham bo'ladi. Bu yerda uzoq yo'lga ketayotganda yana sochiq yoki kiyim yoki yana bu narsa o'zingizga kerakli narsalarni qo'yib ketsanglar ham bo'ladi. Bu yerda qo'shimcha joy ham tashlab ketilgan. Menimcha keyingi partiyalarda xudo xolisi bu yerda ham yana qo'shimcha joy kutib qolamiz. Bu yerda yana podsvetkalari o'zini ko'rishingiz mumkin. Yana bitta qulaylik, bundoq qilib uzoq yo'lga ketayotganda agar yuzingizga quyosh tushsanglar, mana shunaqa qilib quyoshdan bekim olsanglar ham bo'ladi. Lifehack. Xo'p, akustika sistemasi ham yaxshi, anchagina bemalol sizlar xohlagan asushenani bera oladi. Boy aytganimdek, ikkalasi ham kabinkasi bir xil, komfortlari ham bir xil, texnikasi xarakterlari ham hamma narsasi bir xil. Hosilaga buni qanaqa farqi borligini, eng glavni katta farqini ko'rsatib beraman. Bir kam dunyo deb shuni aytishsa kerak, ko'rishingiz mumkin buni tepasi, mana mashina ko'rib turgan plutilarda avtomatik tarzda ochiladi. Buni tepasi bo'lsa, ruchnoy, ya'ni o'sha qo'l yordamida ochiladi, lekin buni yonlari ochiladi. Bunda faqat tepasi faqat avtomatik tarzda ochiladi. Hosilaga buni ochib ko'rsataman. Ko'rishingiz mumkin, plutida 3 ta knopka bo'ladi. Mana mana knopkani bossanglar yopiladi. O'ng tomondagi knopka bo'lsa, shtorkani ochadi. Pastiga
o'zingizga qancha joyga kerakli joygacha ochib, stopni bosib, to'xtatib qo'ysangiz ham bo'ladi ochilayotganda. Va keyin uzoq-uzoqlardan ham bemalol oladi, chunki amdan tepasida ko'rishingiz mumkin o'zini nima deydi, antennalari ham bor. Xo'p, qani buni ochib ko'ramiz. Ko'rishingiz mumkin, tepasi ochilyapti. Bu ochilguncha ma'lumot o'rnida aytib o'taman, bu 4-kali variantli texnikalarimizni avtomatik tarzda ochiladiganini 7.5 metrdan 9 metrgachasi bor. Yon tomonlari ochiladigan variantini faqat 7.5 metrligi bor. Video davomida narxini ham aytib o'tamiz, faqat oxirida. Videoni kuzatishda davom etinglar. Ko'rishingiz mumkin, mashinamizning tepa, ya'ni patologik qismi ochildi uje. Bu o'zi nimaga kerak deyishingiz mumkin. Bu asosan o'sha og'ir yuklarni o'sha avtokran yordamida tepadan yoki nostandart, ya'ni mashinani o'zidan kuzov qismidan baland bo'lgan yuklarni ortish uchun mo'ljallangan bo'ladi. Bunga bemalol o'sha nostandart yoki og'ir yuklarni ortsangiz bo'ladi. Bo'ldi, endi mashinamizni ichini obzor qilib bo'ldi. Endi buni bemalol bekitib qo'ysak ham bo'ladi. Orqa qismiga keladigan bo'lsa, texnikamizda mana bunaqa yorug'lik qaytaruvchi atrajatorlari bor. Undan tashqari bu yerda far ko'p o'sha alohida yana pritsep qo'ysanglar ham bo'ladi bunga ulab. I zavodskoy o'zini zadniy vid kamerasi. Undan tashqari bu yerda o'zini zavod tomonidan qo'shib berilgan, ya'ni bitta zapaska baloni ham bor. Bu ikkala texnikamiz ham hozir sotuvda bor. Buni bemalol China Motors ofislaridan kelib xarid qilsanglar bo'ladi yoki mana shu pastda nomer qoldiraman. O'sha nomerlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol o'zingizni qiziqtirgan yoki boshqa savollar yoki bundan tashqari yana boshqa texnikalar haqida o'zingiz uchun informatsiya olsangiz bo'ladi, narx-navosini bilsangiz bo'ladi. Va ikkala mashinamizda ham ko'rishingiz mumkin. Baqvat 2 sm resorlar qo'yilgan. Bularga bemalol o'sha og'ir yuklarni 18 tonnadan 20 tonnagacha bo'lgan yuklarni ortsangiz bo'ladi. Va undan tashqari mashinani o'zini hajmiga keladigan bo'lsa, o'zi 25 tondan tashkil qiladi. Mashinamizning orqa qismi ham xuddi o'sha boyagi 4-kali variantimizga o'xshab bir xil. Mana bu yerda o'zini farkopi bor. Va zavodskoy zadniy vid kamerasi va yana plus o'sha har doimgidek zavod tomonidan qo'shib berilgan zapaska baloni ham bor. Hosillar bilan buni ichiga sayohat qilamiz. Bu yana bitta narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Bu O'zbekistonda birinchi va yagona faqat China Motors samolog'asini topsanglar bo'ladi. Mashinamizni mana kuzov qismiga ham kirib oldi. Kuzovi mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. 7.5 metr uzunligi. Ochilishiga keladigan bo'lsak, ochilishi mana mana ko'rib turgan instrument yordamida ochiladi. Buni birinchi bundoq qo'yib olasizlar va tortasizlar. Xullas shunaqa. Xullas bu oxirgacha ochiladi. Yon tomoniga keladigan bo'lsa, yon tomonlardan yuqortish uchun karili yuqortish juda qulay. Mana bu temirlarni olib tashlaysizlar. Olib tashaganingizda bu yoqlari ochiladi. Va bu yerda bemalol karilida yuqortsangiz bo'ladi. Karilida yuqortsangiz bo'ladi. Hosilaga yon tomonini, shtorkasini qanaqa ochishni tushuntirib beraman. Xo'p, yon tomonini qanaqa ochilishini hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Ko'rib turgan temiringizni mana mana o'zini mana shunaqa yordamchi narsasi bo'ladi. Shu yordamida temirni ko'tarib olasizlar. Lekin rushtoy mana bunday qilib ochsanglar ham bo'ladi. Undan tashqari yana bitta qulay yo'li bor, sizlarga hozir o'rgataman. Orqa tomonida mana bunaqa temiri bo'ladi. Bu temirda mana bunday qilib yana tortsanglar ham bo'ladi shtorkasini bemalol. Mana endi videoning eng shirin joyiga yetib keldi. Ya'ni narxi masalasiga keladigan bo'lsak, mana bu avtomatik tarzda ochilgan 4-kali variantimizni 7.5 metrlikni narxi bor yo'g'i 44.500 dollar, 9 metrlikni narxi 46.500 dollar. O'n tomonida turgan yon tomonlari bilan tepasi ochiladigan 4-kali, ya'ni avtomat masalan, ruchnoy ochiladigan variantimizdan narxi 7.5 metrlikni narxi rastamoshka NDS xarajatlari bilan hisoblaganda 46.500 dollar tashkil qiladi. Agar sizlarni shu va shu kabi texnikalar qiziqtirsa, mana shu pastda nomer yozib qoldiraman yoki opisaniyada yozib qoldiraman. O'sha ikkalasidan bittasiga telefon qilib, bemalol bu haqida informatsiya, bunaqa texnikalar haqida informatsiya olsanglar bo'ladi. Bizda bulardan tashqari Jack firmasiga tegishli bo'lgan M3, M4, ya'ni Sunray modelidagi mikroavtobuslarimiz, minivanlarimiz bor.
ular haqida ham ma'lumot olsanglar bo'ladi. Yo undan tashqari bizda любой mashinani elektromobildan tortib bunaqa pul topar bo'lgan pul topar mashinalargacha topsanglar bo'ladi bizdan. Obuna bo'lishni unutmanglar, kuzatishda davom etinglar. Hammalarni China Motors ofislarida kutib qolamiz. China Motors orzularimizga birgalikda erishamiz.